Oraga asqar akamni savollari bor edi. Meros bilan vasiyatni farqini, keyin zamonimizdagi jamiyatdagi shakllangan tushunchani tushuntirib bersangiz. Xo'p, meros o'zi Alloh subhanahu va taolo tomonidan qo'yilgan miqdorlar, belgilarga aytiladi. Meros o'zi varisa yarisu merosun qoldirilgan tarikaga aytiladi. O'lgan odamning shaxsiy mulki u o'lgandan keyin o'zini eng yaqinlaridan boshlab meros taqsim qilinadi. Merosning bo'laklari bor. Uni shariat belgilagan. Hattoki Qur'oni Karimni o'zi belgilagan. Hadislarga ham o'rin qolmagan. Payg'ambar alayhissalom ham aytganlarki, meros masalasida boboning merosi to'g'risida, ba'zi meroslar to'g'risida hadislar bor. Lekin merosni to'la to'kis qiyomatga qadar qanaqa formula bo'lishidan qat'iy nazar, yechib qo'ygan oyat 4 ta Qur'onda oyat bor. O'sha yechgan. Yusikumullohu fi avladikum lidzakari mislu hadzil unsayayn deb boshlanadi oyat Niso surasida. Undan keyin yana 2 ta oyat bor, yana bir oxirrog'ida kalolani, ya'ni o'lgandan keyin hech kimi qolmagan odamni meros to'g'risida gaplar. Shu bo'lgan. Ulamolar aytadiki, meros oyatlarini o'qib turib musulmon bo'lmagan odam g'irt ahmoq odam deydi. Chunki meros shunaqa taqsimotki, odamni lol qoldiradi. Arifmetika bor-ku, bugungi kundagi algoritm sistemalari Qur'oni Karimda o'sha qo'yilgan. 2 dan 1, 4 dan 1, 6 dan 1, 8 dan 1, 3 dan 2 qilib. Bu Xorazmiyni ham asosiy al-jabr va al-muqobala degan asari shu meros taqsimotini osonlashtirish uchun, bo'lishni taqsimni osonlashtirish uchun yozilgan. Formulalarni osonlashtirish uchun. Ko'p suhbatlarda aytganman, hozir o'rni kelganidan aytib kelsak zarari yo'q. Bir dahriy bola meni o'sha Facebookda menga yozdi. Shaxsiy qutichamga yozyapti. Menga aytibdiki, siz islom dinidan voz keching. Yolg'on ertaklarga asoslangan islom dinidan voz keching yozyapti. Abdulla Karimov nomi bilan o'sha paytda. Keyin men unga yozdim. Islom dinidan nimaga voz kechaman? Nima sabab? Nima turtki? Islom dini xato deyapti. Masalan, Qur'onda xato bor deyapti. Masalan, desam meros masalasini aytibdi. Merosda shunaqangi formula bor. O'sha formulada men soddaroq tushunish uchun aytaman, misol uchun 26ni 3 ga bo'lish kerak. 3 kishiga taqsimlash kerak. Vaziyat 26 chiqib qolgan. Buni taqsimotini 3 ga bo'lishlikni Alloh taolo Qur'onda aytibdi. Men sodda qilib aytibman. Buni formulasini haliga chigal qilmaslik uchun. Shuni menga tashayapti. Men o'sha paytlarda merosdan kitob tarjima qilib turgan paytim. Alohida sahifa olib merosni qo'yib turgan paytlarimiz. Sobuniyni meros degan kitobi tarjimasi tayyor, u ham chiqib qolsa kerak bizda. Shunda aytdimki, siz buni nimasi xato buni? Desam, qanaqasiga 26 3 ga teng taqsim bo'linmaydi-ku deyapti. Bo'linmaydi, 27 bo'lganda bo'linardi 9 tadan. 26 bo'linmaydi-ku. Mana shu Qur'ondagi xato deyapti. Men aytdimki, 26 ni bo'lib beraman senga. Agar 26 ni bo'lib bersam, tavba qilib, uzr so'rab sen islomga qaytasanmi desam, bo'la olmaysiz deyapti. Yo'q, bo'laman men. 26 ni qo'y, 10 ni 3 ga bo'la olasanmi deyapman. 10 3 ga taqsim bo'linsa, qoldiqsiz bo'linadi. Faqat bo'lish strukturasini bilishing kerak. Alloh taolo 26 ni 3 ga bo'lib beringlar deb aytib ketaveradi. Bo'lish bizning ishimiz. Bo'lishni bilsak, bo'lamiz. Bo'lishni bilmagan odam Qur'on xato deyapti. Xullas, bu juda katta mujodala bo'lgan bu bahs. Maydonga ham chiqqan, juda ko'p odam guvoh bo'lgan bunga. 6 oy qochib yurdi u, gapni aylantirib. Bu bo'linmaydi. 10 ni 3 ga bo'lib bo'lmaydi. Bir cheksizlik qolib ketadi deyapti. Oxiri yonidagilari ham joniga tegdi. Aytdiki, sen bo'pti tanol. 10 ni 3 ga bo'lib bersa taqsimsiz shu bola. Sen shunga ergash, musulmon bo'l, bo'lmasa yoki kechirim so'ra deysiz. Bo'pti dedi, bo'lib bering dedi. 10 ni 3 ga bo'ling, qanaqa bo'lasiz dedi. Dedim, aytdimki, 10 ni 3 ga ko'paytiramiz oldin. Necha bo'ladi? 30 bo'ladi. 30 ni 3 ga bo'lsak necha bo'ladi? 10 tadan tegadi. Qani qolmadi taqsim? Bir xil bo'lindi. To'g'rimi desam, to'g'ri deyapti. Shu bilan nomini ham o'zgartirdi, o'zi ham yo'q bo'ladi. Ya'ni bu merosni ilohiyligi bu. Alloh taolo shunaqa bo'lganki, formula
qiyomatgacha ikkita o'g'lingiz bo'ladimi, uchta qizingiz bo'ladimi, otasi bir o'g'il, onasi boshqa qiz bo'ladimi, bu formula nima almassa ham o'sha formula yechaveradi. Bu meros bu. Vasiyat. Vasiyat o'layotgan odamni yoki bir shaxsning o'zidan keyin, o'lgandan keyin o'zining mulkidan kimlargadir ma'lum bir miqdordagi narsani vasiyat qilishligi. Va'da qilib qo'yishligi. Vasiyat shariatda la vasiyata li varisin degan hadis bor. Vasiyat meros oladiganlarga qisqa o'tmaydi. O'layotgan odam o'limidan oldin aytsa-ki, mana bu uyim kenjamga, bunisi o'rtanchamga desa o'tmaydi. Nimaga? Meros shundoq ham oladi-da ular. Shundoq ham meros olishi kerak bo'lgan odamga vasiyatni qilib bo'lmaydi. Agar tiriklik, sog'lomlik, o'lim haqida hech qanday tashvish yo'q, sog'lom turibsiz mana. Hozir shu yerda o'tirgan hammamiz sog'lom. O'g'lingizga, qizingizga mana uy senga desangiz o'tadi. Tirik holda siz hadiya qildingiz, o'taveradi. Lekin o'lim to'shagida yotgan yoki o'z bir joyga yozib o'lganimdan keyin falon o'g'limga mana uyni vasiyat qildim desa, shariat uni e'tiborga olmaydi. Shariat vasiyat qiluvchini o'z mulkini 3dan 1inigina vasiyatga ajrata oladi. Qolganlari mulk egalariga. Sa'd ibn Mu'oz radhiyallohu anhu, Sa'd ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu vafot etayotganlarida payg'ambarimizga hamma mulkimni hadiya qilib olsam maylimi deganda payg'ambarimiz yo'q deganlar. Shunda yarmini hadiya qilib olaymi deganda yo'q deganlar. 3dan 1inichi deganda o'zing bilasan deganlar. Keyin aytganlarki, sen vafot etib ketsang u o'g'illaring, qizlaring kambag'al bo'lib birovlarni eshigida pul so'rab yurishligi yaxshi emas. Undan ko'ra boy qoldirganing yaxshi farzandlaringni degan. O'sha hadisdan ulamolar aytadiki, vasiyat qiluvchining vasiyati mulkining 3dan 1iga o'tadi. Rosa o'tadigan bo'lsa. Vasiyat qildim desa, masalan 10 ming dollar pulni falonchiga ber. O'zining mulki 30 ming dollar bo'lsa, xo'p 10 ming o'tadi. 20 mingni merosga bo'linadi. Lekin o'zi bor yo'g'i 10 ming dollar pul vasiyat, ya'ni meros qoldirgan bo'lsa, u pul o'tmaydi. Uni 3000 ni berib yuborishi mumkin xolos. Qolgan ya'ni 7000 ni merosxo'rlarga bo'ladi. Qur'oni Karimda Alloh taolo o'sha meros oyatlarida min ba'di vasiyatin aw dayn degan. Vasiyatni va qarzni ado qilgandan keyin merosni bo'ling degan. Qur'onda vasiyatni zikr qilgan, qarzdan oldin zikr qilgan. Lekin vasiyat o'sha 3dan 1ga o'tishligi hadis uni istisno qiladi, ya'ni qaytlaydi. 3dan 1ini vasiyatini berasiz xolos. Qolganda o'tmaydi. O'sha yuqoridagi boshqa hadis, la vasiyata li varisin hadisi vasiyat merosxo'rlarga qilinmaydi. Kuchga ega, ba'zilar buni la aslanahu degan ba'zi ulamolar, lekin sahih rivoyatlarda kelgan, hatto Qur'on oyatlaridagi vasiyatga buyruqni istisno qiladigan kuchga ega bu hadis degan. Bu hadis istilohga tegishli gap. Endi bizdagi vaziyat, bizda hozir ya'ni qonuniy vaz'iy qonunlarga ko'ra meros taqsimlanyapti. Lekin juda ko'p odamlar insof doirasida, ya'ni shariatni o'rganib, birovning zimmasidagi haq zimmamni qolib ketmasin deb so'rayapti ulamolardan. Payg'ambarimiz aytganlarki, meros ilmini o'rganinglar. Yer yuzida birinchi ko'tariladigan ilm meros deganlar. Meros ilmi so'ralmasa odamlar buni o'qimaydi, o'rganmaydi. Shuning uchun ko'tarilib ketib qoladi. Endi hozir ko'pchilik so'rayapti, bizda mahatta dars ham beriladi. Ko'p madrasalar o'qityapti. O'qib o'rganib bilib qo'yish kerak. Endi masalan vaz'iy qonunlar, bugungi kundagi yurib turgan qonunlarda hamma yon teng ko'riladi-da. Teng ko'riladi. U shunaqa holat bor. Lekin shariatda har kimni o'zini haqqini beriladi. Xatarli tahdidlar bor. Bir kishini yeridan bir qarich o'zlashtirsangiz, qiyomatda o'sha odamga o'sha yer, bir qarich yerni hammasini kovlab olib, tavqulanat qilib, halqa qilib bo'yniga osib qo'yiladi. O'sha bilan boradi hisob kitobga. Og'irda bu narsa. O'sha meros, yerdan meros u. Birov mulki, birov mulki o'tib ketish ehtimoli bor. Shuning uchun bularni
shar'iy nuqtai nazardan haqqi bilib qo'yish kerak. Ba'zilar aytadi, menga kerak emas. Men meros olmayman deydi. O'shanda bo'lsa ham kelib qatnashish kerak. Meros taqsimotida qatnashib, o'zini mulkini aniqlashtirib, keyin aytish kerakki, bo'ldi, menga kerak emas. Singlim olsin, opam olsin, u bo'laveradi. U o'rtadan chiqib kelsa yechilmaydi, lekin haqqi bilish kerak. Singillari ham shu bizda ko'pincha turmushga berib olsa singil ketdi. Yo'q. Unga berishmaydi merosni. Unaqa emas. Singil ham chiqib ketgan taqdirda ham ovozi ham kelish kerak. Kelish kerak, haqqini ko'rish kerak. Mana shuncha sizniki ekan desa, xo'p deyish kerak. Endi olsa olsin, olmasa ehson qilaversin o'zini ishki. Endi qo'ni qo'shnining o'rtadagi devorlarda eski joylarda hozir shunaqa bo'lganda, bir devorga qo'yib qo'ygan, bir devorga qo'yib qo'ygan. Yer haqqi juda ham ko'p-ku. Juda ha. O'shalarni rozi-rizolik qilib qo'yish kerak. Oldi berdi. Ha, endi o'zi juda omonat bo'lib qoldi hayot. Biz mana Toshkentga kelganimizda ko'rgan odamlarimizni qancha-qanchalar yo'q. Bugun o'tiribmiz, ertaga yana nechta odam bu dunyodan ketadi. Endi aniq gapki, 100 yildan keyin yer yuzida hech kim qolmaydi. Hozir tiriklar. Ha, bitta ikkita odam qolsa qoladi. Bo'lmasa hamma ketadi. Bu omonat dunyo. Biz ulamolar aytadi, biz dunyoga yashagani kelmadik. Ketish uchun kelganmiz. Unga tayyorgarlik qilish kerak. Buni eslab turish kerak odamlarga. Shu yo'l-yo'lakay birovlarning haqlari masalasi og'ir. Alloh taolo hamma gunohni kechiraman deydi. Illo shirkni kechirmaydi va birovning haqini kechirmaydi. Birovning haqini kechirishlik uchun birov rozi bo'lish kerak. Alloh taolo unga ham zulm qilmaslik kerak-da. Birovning haqini yeb borgan odam shahid bo'lsa ham Alloh taolo uni so'raydi, jannatga kiritmaydi. Haqqini olib beradi. يا رب العباد وانتشت روحي